Tahlillarga ko'ra, O'zbekistonda elektr energiyasi ishlab chiqarish bo'yicha rekord har yili yangilanmoqda. Har yili kamida 1000 megavatt hajmdagi yangi quvvatlar ishga tushyapti. Biroq hali bu sizu bizning xonadonimizdagi chiroq 24/7 rejimida yonib turishi uchun yetarli emas. Ya'ni ishlab chiqarilgan energiyani iste'molchilarga yetkazib berishda ham gap ko'p. Bu elektr uzatish tarmog'i, podstansiya va transformatorlarni o'z ichiga olgan katta infratuzilma. Gapning indallosi, infratuzilma qancha yangi bo'lsa, elektr ta'minoti shuncha yaxshi bo'ladi. Poytaxt energetika tarmog'ining qiyofasi ham shunga o'xshash. Bir tomondan iste'mol o'sib boryapti, boshqa tomondan infratuzilmani yangilash masalasi kun tartibiga chiqyapti. Muhim faktga diqqat qiling. 2016-yilda poytaxtliklar iste'mol uchun yetkazib berilgan elektr energiyasi 5.3 milliard kilovatt soatga teng bo'lgan. Prognozlarga ko'ra 2024-yilda bu ko'rsatkich 10 milliard kilovatt soatdan oshishi kutilmoqda. Shunday ekan, mavjud infratuzilmani yangilash bugunning ehtiyoji bo'lsa, ertangi kun talabi ham. Davlatimiz rahbarining Toshkent shahridagi iste'molchilarni energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan ushbu yo'nalishda katta dastur ijrosiga start berildi. Juda katta e'tibor energiya tarmoqlariga berilyapti. Mana o'sha qishda bo'lgan muammolar, ularni chuqur tahlil qilgandan keyin mavjud quvvatlarni, yangi quvvatlarni iste'molchilarga to'g'ri taqsimlash, to'g'ri yetkazib berish bo'yicha, yuklamalarni kamaytirish bo'yicha ishlar boshlandi. Agarda prezidentimizdan shu turtki bo'lmaganda, maxsus qaror qabul qilib, to'liq mexanizmini bizga moliyalashtirish manbalarini xalq bermaganlarida bu ishlarni biz 2 yilda ham qilib bo'lmas edik. A hozir mana ko'ryapsiz, 3 oy ichida birinchi bosqichini yakunlash ko'zda tutilyapti. Bilasizmi, deyarli har hafta har bir jarayon qanday boryotganini so'rab turadilar. Sababi bu aholimizga o'sha elektr energiya ta'minotini barqarorligi, ya'ni sifati yaxshilanishi bo'yicha ko'rayotgan choralar. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerakki, prezidentimiz topshiriqlariga asosan salohiyatga ega bo'lgan yirik kompaniyalarimiz, bu Navoiy kon-metallurgiya kombinati, Olmaliq kon-metallurgiya kombinati, O'zmet kombinat hamda O'zavtosanoat tashkilotlari ham bu ishga jalb qilindi. Ular bizga yordam berishyapti, parallel ravishda shaharning turli nuqtalarida ishlar olib borilyapti. Uzoq muddatga xudo xohlasa sifatli xizmat qiladigan tizim bo'ladi. Yirik masshtabdagi dastur, mutaxassislar qiymati 3.5 trillion so'mlik ushbu loyihani ana shunday ta'riflashmoqda. Bu bejiz emas. Dastur 3 bosqichdan iborat va bu Toshkent shahrining yangi elektr energetika tizimi paydo bo'lishiga xizmat qiladi. Dasturning o'ziga xosligi ham shunda. Misol uchun, ilk bosqichda 903 kilometrli past kuchlanishli elektr uzatish tarmoqlari hamda 228 ta transformator punkti yangilandi. Energetiklarning so'zlariga ko'ra, bunday keng ko'lamdagi sa'y-harakatlar ilgari amalga oshirilmagan. Yangi dastur Toshkent elektr tarmoqlarini qanchalik o'zgartiradi? Eng avvalambor yuqori iste'mol pik deymiz, iste'mol paytidagi to'liq iste'molni ta'minlashni kafolatlaydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan Yunusobod podstansiyasi bo'ladimi yoki o'sha Sag'bon podstansiyasi deymiz, ko'p o'chadi. Shu podstansiyalardagi avariyaviy uchishlarni oldi olinadi. Ya'ni barqaror elektr energiya ta'minoti ta'minlanadi. Bundan tashqari bu ta'minot qo'shimcha quvvatlar bilan ta'minlanadi. Ya'ni oldin o'tkazish quvvati bo'lmagan. Shuning uchun ham yuklamani ko'tara olmasdan podstansiyalar tashlab yuborgan bo'lsa, hozir iste'molchilarga Toshkent shahrining o'zida 800 megavatt qo'shimcha quvvat qo'shilyapti. Belgilangan barcha ishlarni yakunlaganimizdan keyin kuz-qish jarayonida elektr energiya ta'minotida Toshkent shahrida avvalgi qishdagi uzilishlar bo'lmaydi. 800 megavatt qo'shimcha quvvat. Hisob-kitoblarga ko'ra, bu quvvat o'rtacha 150 ming xonadonni elektr energiyasiga bo'lgan ta'minotini yanada yaxshilaydi. Mana shu o'zgarishlarni poytaxtliklar o'zini hayotida his qiladimi? Albatta his qiladi. 903 kilometr elektr uzatish tarmog'i bilan o'sha 228 dona transformator punktlarida aynan mana shu bizni og'riqli nuqtalarimiz, ya'ni aholi iste'molchilari tomonidan yoki yuridik iste'molchilar tomonidan ko'plab murojaatlar bo'lgan joylarda bu dastur shakllantirilgan. Manzilli demak. Manzilli, aynan manzilli shakllantirilgan. Albatta buni aholimiz his qiladi. Eskirgan kabelimizda qandaydir bir muammolar bo'lsa, elektr energiyasi uzilishlar
payda bo'ladi da. Avariyaviy o'chishlar ko'proq bo'ladi. Buni yangilaganimizdan keyin bunaqa o'chishlar bo'lmaydi, xudo xolasa. Minglab, millionlab kilovat, megavatlar kerak bizlarga. Ana shuni hammasini prezidentimiz mahkam jilovini qo'llariga olib, shu narsani boshqarib, juda katta programma qabul qilindi. Juda jiddiy bunga yondashganlar. Oldiniga gapirardiki, uni qildi, bu yetmadi, buni qildi. Bittasini ham to'xtab qo'yotgani yo'q. Qanaqa abarudovniya kerak bo'lsa, qanaqa kabel kerak bo'lsa, qanaqa reli avtomatika kerak bo'lsa, qanaqa narsa kerak bo'lsa, hammasini davlat shunga turib labatib olib keltirib beryapti. Programma boshida qabul qilganda men shuni injener sifatida tushungan qanaqa shu narsa bo'lar ekan, qachon bo'lar ekan. Hattoki 110 kilovoltli kabelni liniyani olib kelish hozir boshlandi. Shu narsa to'xtab qoldi. O'shanga pul ham ajratilmadi va uni eksploatatsiya qilishga juda katta specialistlar kerakligi. Bo'lar ekan u. Mana qilinyapti-ku shu narsa. Qarang, shuncha hamma narsa shunga jalb qilingan. Shunga e'tibor qaratilgan. Nimaga? Xalqqa faqat yengillik yaratish. Xalqning roziligini olish. Xalq uchun sifatli bo'layotgan ishlarni ko'rib albatta xursand bo'lamiz. Xo'sh, loyiha haqiqatda yirik masshtabga egami? Masalan, 903 km uzunlikdagi past kuchlanishli elektr uzatish tarmog'i bu ko'pmi yoki kam? Qiyos uchun Toshkent shahridan Xorazm viloyatiga yetib borish uchun shuncha masofani bosib o'tish zarur. 50 kilometrga yaqin yangi 35-110 kilovoltli yer osti. Mana Toshkent shahrida deyarli bunaqa ishlar qilinmagan. Yer osti tarmoqlar o'tkazilyapti. Mana hozir biz siz bilan mana Yunusobod hududida turibmiz. Bu yerda ham Yunusobod podstantsiyasiga olib boradigan yangi liniya alohida nazorat o'rnatilganligi, alohida tizim yaratilganligini mana ko'rib turibsizki, dastlabki ishlarni mana 1-iyul kuniga xudo xolasa Yunusobod podstantsiyasigacha bo'lgan shu tarmoqqa biz yakunlab ishga tushirish rejalashtirganmiz. Ilgari bunday 110 kilovolt kuchlanishli kabel tarmoqlari Toshkent shahrida bo'lmagan. Bu biz uchun, Toshkent uchun, umuman O'zbekiston uchun yangilik bo'ladi. Chunki bunaqa uzunlikdagi 110 kilovolt kuchlanishli kabel tarmoqlari hali yotqizilmagan bizlarda. Bu ham birinchi marta qilinyapti. Bu ham birinchi marta qilinyapti-da. Bunaqa katta hajmdagi yangi quriladigan podstantsiya ham bo'lmagan, bunaqa katta hajmdagi rekonstruksiya qilinadigan podstantsiyalarimiz ham bo'lmagan. Buni o'ziga yarasha mas'uliyati ham bor. Ushbu ishlarni amalga oshirish uchun hududlardan, ya'ni viloyatlardagi bizlarning filiallarimizdan qo'shimcha mutaxassislarni jalb qilganmiz. Ya'ni 38 ta brigadalarni jalb qilganmiz. Qo'shimcha kuch sifatida. Elektr tarmoqlar tizimi Toshkent shahrining necha foiz yangilanadi o'rtacha? 3dan 1 qismini kamida elektr tarmoqlarini yangilaydi. Shu elektr tarmoqlari bilan birga biz 5 ta yangi podstantsiya quryapmiz. To'liq yangilanadi va 4 ta podstantsiya modernizatsiya bo'ladi, ya'ni quvvatlari oshiriladi. Agar oddiy so'z bilan aytsa, oldin podstantsiyalar 110-130% gacha yuklama bilan ishlagan bo'lsa, hozir tarmoqlarni o'tkazish natijasida bu 60-70% yuklama bilan ishlaydi. Va bu ishlarni amalga oshirishda alohida mutaxassislar kelib nazorat olib boryapti. Bu yotqizilish jarayoni to'liq amalga oshirilayotganligini ular bizga ruxsat bermagungacha kabel yotqizilmaydi. Ya'ni sifatiga ham alohida e'tibor beriladi. Yangi dasturga ko'ra Yunusobod, Shayxontohur, Mirzo Ulug'bek, Yashnobod va Yangihayot tumanlarida 5 ta yangi podstantsiya qurilmoqda. Yana 4 ta podstantsiyani rekonstruksiya qilish orqali o'tkazish quvvati oshirilmoqda. E'tibor bering, 1991-2016 yillarda poytaxtda 16 ta, 2017-2022 yillarda 3 ta podstantsiya foydalanishga topshirilganini hisobga olsak, bu yo'nalishda ham o'ziga xos rekord qayd etilyapti. Masalan, Olmos podstantsiyasi 5 ta yangi podstantsiyaning biri. Qisqa fursatda 0 dan qurilgani e'tiborli. Hozir turgan podstantsiyamizdagi yaratilayotgan quvvat 30-40 mingga yaqin xonadonni elektr energiyasini yaxshilashga quvvati yetadi. Yuklama masalasini qanchalik yengillashtiradi? Aynan ushbu podstantsiyaning qurilishi hosilot podstantsiyasiga tushayotgan yuklamani kamaytirish hamda 40 ming xonadon hosilotdan emas, endi yangi qurilayotgan Olmos podstantsiyamizdan elektr energiyasini ta'minlanadi. 30%gacha hosilot podstantsiyasini yuklamasini bu o'ziga oladi. Demak, bir vaqt o'zida biz hosilot podstantsiyasidagi yuklamani kamaytiramiz. Hosilotdan elektr energiya oladigan aholiga bu plus. Albatta. Va bir vaqt o'zida Olmos yangi podstantsiya mahalliy bu yerdagi aholini ham ehtiyojini bemalol qondiradi. Yuksak podstantsiyamiz 47-yilda ishga tushgan, Qo'yliq podstantsiyamiz 57-yilda ishga tushgan.
bu manan ve cismanan elektroskunlar eskirgen. Hazır yangilen yaptı. Barça patistansiyelerimiz, yüksek patistansiyamızda 2'te 125 000 bugün. Oranına 200 binden koyduk. 150 megawatt, megavolt amper koşumça yaratıldı. Bu düşünde koyuluk patistansiyamızda 150 megavolt amper koşumça kuvvet zahirası yaratıldı. Körüp durganız azarlık patistansiyamızda hem bana 3. koşumça transformator oranatılıp en asasisi işlep durgan mavcut transformatorlarımızı yükleması onu uçuruş için Toshkent şehirdeki istimolçilerinin bir kısmını uçuruşa doğru gelirdi elektrik tarmağıdan. Hazır bana bunu koyduğumuzdan ki hiç kendi uçuruşsuz bir telafat 3. transformatorga yüklemeni olamızda tamirlaşlarını öz vaqtida müddette bacarış imkanatı yaratıldı. Kaçı transformatörün kuşlanış boğanlığından, nagruzka boğanlığından yanıp gitti hamısı. Şularını bana yengilerle almıştırıp, mesela 240'da olsa, onu önüne 630'da ile koyuldu. Bunun maştabı, bunu hazır bir maştabı, ben o zaman Energetik Vazirliği'de 12 yıl işlegenme, bu 5'te patistansı, 110 kilovoltli, 110 kilovoltli patistansı, bu narsalar, kamida 5-10 yılda bo'ladigan iş edi. Ben bilemem ki, mesela Toshkent şehrinde bitti 110 kilovoltli katta patistansı kuruladigan bo'lsa, 4 yıl ketardi o'shanga. Qarang, 1 yılda 5'te yengi tegidan 110 kilovoltli patistansı degan qizil akam gapirmas. Yoki bo'lmasa eski patistansalarni rekonstruksiya qilish. Ko'pini transformatori 40 megavatlik edi, mana hozir o'shalarni 60ligiga, 63ligiga, 68ligiga almashtirilyapti. Bu juda katta gap. Bu kuch qo'shimcha kuch bo'yapti. Zafar aka 20 yillik tajribaga ega mutaxassis. Uning fikricha 2023 yilda juda katta o'zgarishlar yuz berdi va u mas'ul bo'lgan uchastkadagi infratuzilma imkoniyatlari kamida 2 barobarga kengaydi. Ayniqsa yomg'ir yog'sa xotirda o'tirardik. Ko'plab avari holatlari yuzaga kelardi. Sergeli 5 dahasi 6, 7 mavzilarda ko'plab o'tishlar kuzatilardi. Hozirgi kunda biz yer osti kabellarini yengiladik. Yuklamasi oshib ketganligi sababli katta quvvatli 240 diametrli sechenali kabellarga almashtirilyapti. 2 barobar yuklamani ko'taradigan kabelni tanimoqqa tortishlar amalga oshirilmoqda. Bunaqa katta yuqori kuchlanishli kabellarni kilometrlab tortishlar amalga oshirilmaydi. O'zimizga ishongan holda bemalol elektr energiyamizni ta'minlab bera olamiz hozirgi kunda. Shu kunlarda elektr energiyasi ta'minoti barqarorligini oshirishga qaratilgan chora-tadbirlar yanada jadallashmoqda. Poytaxtimizning turli nuqtalarida parallel tarzda 50ga yaqin brigadalar mehnat qilmoqda. Qish mavsumida bo'lgan muammolardan keyin davlatimiz rahbari shunaqa masalani qo'ydilarki, biz mana shu yil muammoni deyarli hal qilishimiz kerak. Elektr energiyasi masalasi bo'yicha davlatimiz rahbari tomonidan 3 marta selektor o'tkazilganini bilaman. Maxsus shu masalaga boshlandi. Mana shu selektorda mutasaddi rahbarlarning oldiga vazifalar qo'yildi. Masalan, konkret aniq qilib qo'yilganligi mana hozir qisqa davr ichida 100 kun ichida hal qilinishi bo'lmagan narsa. Bo'lmagan, demak, imkoniyatimiz bor ekan, salohiyatimiz bor ekan, shuchani qilyapmiz. Bittagina misol, masalan, mana shu bizning ko'chada, mana Xirmontepa ko'chasi, Katta ko'chasi boshidan oxirigacha kabellar almashin natijasida odamlarning uyida mana shu elektr muammosi hal qilindi. Tezlik bilan hal qilindi. 2 kun, 3 kunda uzoq bilan. Nurallamda gaplashgan paytda hammasi aytadi, "Yo" dedi, "Bugun dedi birodar dedi. Mana mahallamda transformator yangilandi. Yangi elektr liniyalar tortildi. Ko'zimiz oldida biz ko'rdik, almashtirilyapti." Nima ish qilingan bo'lsa, xalq uchun qilinyapti-da. Maqsad shu, xalqni rozi qilish. Xalq albatta bundan xursand bo'lsa, demak, u ertaga yaxshi bir kuch bilan, yaxshi bir ishonch bilan, yaxshi bir umid bilan kelajakka intilib yashaydi. Poytaxt elektr ta'minotini yaxshilashga qaratilgan katta dasturning ilk bosqichidayoq shaharning 3dan 1 qismidagi infratuzilma yangilanadi. Toshkent shahridagi iste'molchilar uchun 800 megavatt hajmidagi yangi quvvat paydo bo'ladi. Bu biz bilan muloqotda bo'lgan mas'ullarning prognozi. Ishonamizki, mavjud infratuzilmaning o'nglanganligini odamlar albatta o'z hayotida his qilishadi.